Muallim haqida so'zim ushbudir, muallim kamolot ichra ko'zgudir. O'qidim Gerodot, tarixni ko'p bor, Farobiy, Danteni takror va takror. Barini o'qidim, lol qoldi aqlim, bariga ustozsan o'zing muallim. Alisher qalbiga solgan sehr fayz, sensan ey muallim, ustoz Abullays. Qutlug' xonadonda qutlug' kalom bu, Hamid Olimjon bu, G'afur G'ulom bu. Buyuk Temur sendan topgandir ta'lim, sen shundoq aziz zot, aziz muallim. Rost aytsam, o'zingsan eng avval daho, sen hayot ganjida durri bebaho. Ulug' ayyomingda she'riy kalom bu, shogirdlar nomidan.